Endi burchak va burchak bisektrisasi uskunalaridan foydalanamiz. Xo'p, dastlab bir burchak chizaylik. Xo'p, mana masalan ikkita kesma orasidagi mana bu burchakni qaraylik. Mana A burchak. S, A, B burchak. Xo'p, endi biz mana shu burchakni necha gradusga tengligini yoki tengligini topmoqchimiz yoki biz buni bo'yamoqchimiz. Buning uchun biz mana bu burchak uskunasidan foydalanamiz. Bu yerda ikkita uskuna bor burchakka oid, mana birinchisi va ikkinchisi. Hozircha biz birinchisi bilan tanishamiz. S, A, B burchakni hosil qilamiz. Mana natijada mana burchak hosil bo'ldi. Bu alfa bilan belgilandi. Demak, avtomatik ravishda burchakka nom beriladi va uni necha gradusga tengligi ko'rsatiladi. Va agar men B, A, S ni belgilasam, u holda tashqaridagi burchak hosil bo'ladi. Hop, mana bu uskunani aktivlashtiramiz oldin. Endi B, A, S burchakni hosil qilamiz. Bu yerda tashqaridagi B, A, S tashqaridagi tashqi burchak hosil bo'ldi. Mana bu yerda ikkalasi ham bir xil rangda chizilgan, shuning uchun bu yerda farqlash qiyinroq bo'lyapti. Hozir buni rangini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, buni rangini mana bu yerda tanlashimiz mumkin. Bu yashil emas, aytaylik, uni tashqi burchagini, beta burchagini mana qizilda belgiladik. Agar men burchakni o'zgartirsam, bu holda burchaklar ham avtomatik ravishda o'zgaradi. Mana alfa burchak, mana beta burchak. Mana beta burchak, alfa burchak. Hop, hozircha beta burchakni o'chirib turamiz. Hop, alfa burchagini qanday qilib rangini o'zgartiramiz? Qanday qilib chiziqni turini o'zgartiramiz? Hop, burchakka bosdim. Kursorni olib kelib burchakka bosdim. Mana burchak aktivlashdi. Endi o'ng tugmani bosaman. O'ng tugmani bosib, eng oxirgi satrdagi mana obyektning xossalari degan tugmani bosaman. Mana bu yerda rangini o'zgartirishimiz mumkin. Hop, undan ham oldin mana biz uni burchakni ko'rinmaydigan qilishimiz mumkin. Bu yerda ham ko'rinadigan o'chirib qo'yishimiz mumkin, ya'ni o'chirib yoqishimiz mumkin burchakni. Yoki bo'lmasam uni nomini ko'rinmaydigan qilishimiz mumkin. Nomini o'chirib yoqishimiz mumkin. Mana bu yerda ham nomi, ham uni qiymatini ko'rsatyapti bu yerda. Biz faqat uni nomini ko'rsatadigan qilishimiz mumkin. Yoki faqat uni qiymatini ko'rsatadigan qilishimiz mumkin. Mayli, bizda hozircha ham nomi, ham qiymati yozilib tursin. Hop, burchakni bosdim. Endi uni rangini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, mana bu rang berishimiz mumkin yoki bu rangda. Demak, o'zimizga qulay, o'zimizga yoqqan rangni tanlashimiz mumkin. Bu yerda ham uni rangini to'q ochiqligini o'zgartirishimiz mumkin. Hop, keyingisi stilini o'zgartirishda. Bu yerda ham bir nechta mana tugmalar bor. Chiziqni qalinligini o'zgartirishimiz mumkin bu bilan. Rasmda chiziqni qalinligi o'zgaryapti. Yoki bo'lmasam rangni ochiq-to'qligini o'zgartirishimiz mumkin. Chapga suradigan bo'lsak bu tugmani ochiq rang hosil bo'ladi, o'ngga sursak to'q rang hosil bo'ladi. Chiziqni stilini o'zgartirishimiz mumkin. Mana bunday qilib. Demak, punktir chiziq bilan chizildi. Odatda biz mana shu standart chiziqdan foydalanamiz. Keyingi mana bu o'lchami degan tugma muhim. Biz burchakning o'lchamini, masalan, burchak yaqinroq ko'rinishi uchun biz uni kattalashtirib, ko'pincha kattalashtiramiz bu burchakni. Va keyingisi bu bo'yoqni tanlash.
qanday mana bu standart yoki bo'lmasam shtrix bilan ko'rsatishimiz mumkin va hokazo. Yo'da ro'yxatdagi birortasini tanlashimiz mumkin. Bu dastlabkisida qoldiraman, standartida qoldiraman. Bundan keyin uni bezagini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, odatda bir necha burchaklar bilan ish ko'rganimizda, masalan, ularni turli xil ko'rinishda belgilash uchun biz uni burchaklarni bezagini o'zgartiramiz. Mana masalan, B bilan S ni ham tutashtiraylik. Mana 3 burchaklarini ko'rmoqchimiz, aytaylik. Hozir masalan B burchagini chizmoqchiman. Mana beta burchak hosil bo'ldi. Mana beta burchagini ham aytaylik, uni stilini o'zgartirmoqchiman. Beta burchagini bu yoqdan. Bizda hozir burchak aktiv bo'lib turibdi, shuning uchun burchakni belgilamadi. Ana endi belgiladik burchakni. Burchakni kattalashtiraman. Mana beta burchagini kattalashtirdim. Stilini o'zgartiraman. Aytaylik, buni mana bu ko'rinishda belgilaylik. Rangini ham o'zgartiraman. Yashil, kelinglar qizil bilan belgilaylik. Demak, bir necha xil burchaklar bilan ko'rayotganda ularning bezaklarini turlicha qilgan afzalroq. Yaxshi bo'ladi. Farqlash osonroq bo'ladi. Yoki bo'lmasa, masalan, teng burchaklarni bir xil bezak bilan belgilashimiz mumkin. Hop, endi burchak bisektrisasi. Mana buni o'chirib turamiz. Burchakni ham o'chirib turamiz. Mana bizda hozircha mana bu burchak bor. Buni ham oldingi stilini standartga qoldiramiz. Bu alfa burchagini ham o'chirib turamiz. Endi burchakni bisektrisasini chizmoqchiman. Buning uchun biz mana bu uskunadan foydalanamiz. S, A, B. Mana burchak bisektrisasi chizildi. Mana tekshirib ko'ramiz. Buning uchun mana bu ikkita burchakni topamiz. Burchak uskunasi yordamida mana bu ikkita to'g'risini belgilasam, mana alfa burchak hosil bo'ldi. Mana bu ikkitasini belgilasam, beta burchak hosil bo'ldi. Demak, mana ikkita burchak hosil qildik. Ularni ham yana ham yaqqolroq ko'rinish uchun burchakni kattalashiraman. Mana alfa va beta burchaklar ikkalasi ham bir-biriga teng. Mana burchak bisektrisasi ekan. Burchaklarni turli xil rang bilan belgilash mumkin. Masalan, ikkinchisini qizil rangda belgilaylik. Mana beta burchak qizil rangda belgilandi. Shunday qilib biz mana bisektrisasini o'tkazdik burchakni. Agar men burchakni o'zgartirsam, bu yerda burchaklar ham bisektrisa va burchakni tomonlar orasidagi burchaklar ham o'zgarib turadi.